Prezident Shavkat Mirziyoyev O'zbekistonda mashina ishlab chiqarish sohasini tanqid qilishi ortidan narxlar ko'tarildi. O'z avtosanoat 1-avgustdan boshlab mashinalarning narxi o'rtacha 14% ga oshishini ma'lum qildi. O'z avtosanoat boshqaruvi raisi Shavkat Umurzoqov mashinalar narxining oshishiga asosiy sabab qilib, Asakadagi zavodning ishlab chiqarish quvvati deyarli yarim barobar tushib ketgani bilan izohlagan. Umurzoqovga ko'ra, ishlab chiqarish quvvati tushib ketgan zavoddagi avtomobillar tan narxi ko'tarilib ketgan. O'zbekiston avtomobil sohasi kattasi jurnalistlar bilan uchrashuvda monopolizatsiya so'zidan qochish kerakligini ta'kidlagan. GM O'zbekiston tomonidan O'zbekiston bozori uchun ishlab chiqarilayotgan avtomobillar narxi oshishi faqat monopoliya bilan bog'liq emas degan u. Prezident Shavkat Mirziyoyev may oyidan beri Asakadagi avtomobil zavodini 2 marta tanqid qildi. U 19 may kuni GM O'zbekistonni hech kimga foydasi yo'q zavodligini aytgan. Bunday zavoddan 10 ta qilsa foydasi bor, raqobat bo'lardi. Bu mashina zavod uchun o'tgan 27 yil ichida juda ko'p imtiyozlar berildi. Soliqdan ozod qilingan, lokalizatsiya kam qilyapti. Bu zavod aholini yangi ish o'rinlari bilan ta'minlab bermaydi degan Shavkat Mirziyoyev. 26 iyun kuni o'tkazilgan yig'ilishda esa Mirziyoyev O'zbekistonda avtomobil sanoati qarzga botganini ma'lum qildi. O'z avtosanoatining bir necha korxonasi 2017 yilni zarar bilan yakunlagan. Mashinalar eksportga o'z tan narxidan past qiymatga sotib kelingan. Yiliga 290 mingta mashina ishlab chiqargan zavod so'nggi vaqtlarda yiliga 160-170 mingtaga tushib ketgan. Xullas, hukumat monopoliyalashgan avtosanoat iqtisodga foyda keltirish o'rniga zarariga ishlayotganini ma'lum qilgan. Narxlarning ko'tarilishi ijtimoiy tarmoqlarda g'azab, norozilik va sarkazm bilan qarshi olindi. Foydalanuvchilar O'zbekistonda ishlab chiqariladigan avtomobil markalari boshqa davlatlarda qancha turish bilan solishtirgan. Masalan, Tojikistonda minilgan Damaslarni 900 dollardan olsa bo'ladi. Eski Damaslarni O'zbekistonda o'rtacha 4,5 ming dollardan olish mumkin. O'zbekistonda mashina narxlari aholining daromadiga to'g'ri kelmasligi aytiladi. Facebookda 740 ming so'mlik maosh oluvchi oddiy shifokor O'zbekistonda ishlab chiqariladigan yangi Spark mashinasini olish uchun yemay ichmay 7-8 oy to'plagan maoshini berishi yozildi. Oddiy pozitsiyadagi Sparkning narxi 68 million so'mdan oshiqroq bo'lgan. O'z avtosanoat rahbari Shavkat Umurzoqov 2019 yili butlovchi qismlar narxini tushirish evaziga mashinalarning bahosini 9%ga tushirishni ma'lum qildi. Biroq kuzatuvchilar ushbu va'daning bajarilishidan bajarilmaslik ehtimoli kuchli ekanligini aytmoqda. O'zbekistonda monopolist bo'lgan GM O'zbekiston deyarli har yili mashinalar narxini oshiradi.